Zamonaviy.com'da premyera. E'tibor. Ota keldi xorgancha ishdan. Kelar edi yarim tun o'tib. Ko'zi tushdi o'g'liga birdan ostonada turardi kutib. 5 yasharlik o'g'loni dedi. Bir savolim bor edi ota. Ota hayron so'rarkan neni? Mayli so'ra. Nima u tavba? Bir soatda aytingchi menga. Qancha summa ishlab topasiz? Shu shunchalik muhimmi senga? Ayta qoling, yelib chopasiz. Shuncha qiziq bo'lsa aytayin. 20 ming topaman, bolam. Javob bermay, bolaga aytayin, qimirlatdi boshini birdan. Yana dedi. Unda hoziroq 10 ming so'mni qarzga bering. Ota qovoq uydidi shundoq dedi. Bordi g'alati feling. Maqsadingni bilib turibman. Bir bema'ni narsa olasan. Yo o'yinchoq sotib olib birdan oz fursatda buzib bo'lasan. Bor xonangga. Tezda kir uxla. Kuni bo'yi charchadim ishda. Vaqtim olma. Xuda bexuda. Uyga kelsam ming xil tashvishda. Bola ketdi. Xonasi tomon. Ota mindi jahl otiga. U savoli tuyuldi yomon. Qayta-qayta tushib yodiga. Bir soatlar o'tar chamasi xovuridan tushdi u biroz. Unut bo'lib jahl hammasi bekor qildim, dedi e'tiroz. Balki unga rostdan pul kerak. So'ramasdi astoydil bo'lib. Eridi-da salgina yurak. O'g'lim, dedi xonaga kirib. O'ylab ko'rsam nohaqlik qildim. Alamimni sendan olibman. Uyg'oqmisan, bolam ish qilib, bugun ishda rosa tolibman. Mana senga o'sha 10 ming so'm. Behudaga yurma ishlatib. Bola xursand bo'ldi-da bir zum yostiqqa qo'l tiqdi uzatib. Bir dasta pul chiqarib sekin, barin qo'shib hisoblab ketdi. Jahli chiqdi otaning lekin bor ekan-ku puling deb aytdi. Kam edi-da o'zimda pulim. Shunga qarz deb olgandim sizdan. Topa olmadim. Boshqacha yo'lin chiqqan bo'lsam, kechiring bizdan. Mana menda 20 ming bor. Uni sizga beray, otajon. Termulgancha bola umidvor bir so'z dedi. Sug'urguvchi jon. Endi menga bir soatingiz sarf etsangiz xursand bo'laman. Tinglab sizni, hamma gapingiz shu bir soat mazza qilaman. Vojib. Farzandlarimizni qorini to'qlab, ustini butlar ekanmiz-u, ozginigina mehr bermayotganimizni unutib qo'yar ekanmiz. Mehr berish uchun esa albatta e'tibor kerak. Aqlingizni yig'ing, ey ota-onalar. Farzandlaringiz sizdan dabdaba, hashamat, qimmat kiyim, qimmat o'yinchoqlar kutmaydi. Ular sizdan ozginagina e'tibor kutadi xolos. Hozirgi zamonda chet ellarda yo otamiz yo onamiz tirikchilik dardida yotdi. Sizlardan iltimos, ana shu chet elda yurgan musofir ota-onalarimiz, tezda qayting. Farzandlaringiz sizni intiqlik bilan kutishyapti. Ular bag'ringizga quchoq ochib yugurib borib qulochlarini yozib quchoqlashishni, sizlar bilan mana shunday bir soatigina birga o'tkazishni xohlaydilar. Bunga achinmaysizmi? Ertaga vaqt o'tganida mehrsiz farzandlar ulg'aysa, siz o'zingizdan o'pkeling. Vaqt qadri. Vaqtning qadriga, qadringa vaqtida e'tiborli bo'ling.